Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, sizlar bilan bugun sin harfini yozishni boshlaymiz. Bu xuddi shin harfiga o'xshash, xuddi o'sha kichkinachasini yozib olib, keyin sal kattaroq qilib va nunga o'xshab turib, sekin yoziladi mana. Va nuqtalari va sin harfi mana shu tartibda yozilaveradi mana. Buni agar nima xohlasangiz, mana shu tartibda ham qilsak bo'ladi. Sekin bunday qilinadi mana. Hopsa. Xo'p. Ana endi mana shu tartib ketilaveradi. Xo'p, qoidaga soladigan bo'lsak, ana bitta katakni o'zi boyagidek kichikroq, kattaroq qilinadi va bu tomonidagi ikkita katak bo'lishi kerak mana. Nuqta qo'yilganimiz ana bu yerdan bu tomonga ikkita katak bo'lishi kerak. Chiroyli qilib olib kelib bunday qilishimiz kerak. Ana tekisligi bir xil bo'lishi kerak. Ryadim tekis bo'lishi kerak hammasi. Xo'p, endi so'zning boshida kelishligi xuddi shin kabi mana sa o'rtada kelishligi o'rtada kelishligi ham bir xil mana si bo'ladi. Xo'p, ana endi oxirida kelishligi su bo'ladi. Oxirida kelishligi. Endi mashqlarni ko'ramiz. Misol uchun sumalak deb yozadigan bo'lsak, mana sumalak. Sumalak. Sumalak mana. Xo'p. Yoki Samarqand deb yozishimiz mumkin. Sa Mar qandi. Samar qandi. Samar qandi. Xo'p. Ana endi o'rtada kelishligiga misol, o'rtada qanday keladi? Xo'p. Bis bisa. Bis bisa. Ham o'rtada ham oxirida kelishligiga misol yozdik yoki bas deyishligimiz mumkin mana. Bas. Qo'lni uzmasdan azizlar chiroyli yozsangiz harakatlar eng oxirida. Bas mana. Xuddi shu tartibda sin harfini yozish uy uslubida. Bu xattotlik uchun emas azizlar. Bu yozishni o'rgatayotganimiz uyda o'z yangi boshlaganlar uchun xattotlik darsi emas.